Janubiy Koreya davlati hozirgi kunda iqtisodiy tomondan eng rivojlangan mamlakatlar qatoriga kiradi. Bu sir emas. Turfa olam bugungi videoroligida sizga mazkur mamlakat to'g'risidagi siz bilmagan eng qiziqarli ma'lumotlarni taqdim qiladi. Daniya erkaklari kishi boshiga hisoblaganda kosmetikaga ruju qo'yish bo'yicha jahonda 4-chi o'rinda turadi. Buni qarangki, Janubiy Koreya erkaklari kosmetika va o'ziga aro berish bo'yicha dunyoda 2-chi o'rinda turar ekan. Ular ish haqining qariyb 48%ini faqat kosmetikaga, ya'ni o'z tashqi ko'rinishini bezashga sarflar ekan. Janubiy Koreya internetdan foydalanish bo'yicha dunyoda 7-chi o'rinda turadi. Mazkur mamlakat aholisining 92.4%i ushbu tarmoqdan keng foydalanadi. Bundan tashqari internet tezligi bo'yicha ham Janubiy Koreya jahonda 1-chi o'rinda turadi. Janubiy koreyalik xonanda Psy'ning Gangnam Style qo'shig'iga olingan klipi ushbu mamlakat odamlari tomonidan olingan videoroliklar ichida eng mashhuri sanalib, bu klip milliard foydalanuvchi tomosha qilgan yagona Koreya klip hisoblanadi. Janubiy Koreya jinoyat eng kam sodir etilishi bo'yicha ham jahonda oldingi o'rinda turadi. Bu mamlakat qonunchiligida shunday band borki, u har tomonlama kulguli tuyuladi. Agar kimda kim kimnidir zo'rlasa, ushbu voqeani jabrlanuvchisiz voqea joyida takrorlab ko'rsatib berish kerak. Albatta, u qo'lga olingandan keyin. Janubiy koreyaliklar ventilyatordan qo'rqadigan yagona xalq hisoblanadi. Ular ushbu moslamani bir kecha ishlab tursa, odam o'limiga sabab bo'ladi deb hisoblashadi. Janubiy Koreya aholisi spirtli ichimlik iste'mol qilish bo'yicha 7-chi o'rinda turadi. Bu siz uchun yangilik bo'lgani aniq. Janubiy koreyaliklar haftasiga kishi boshiga 44 mg spirtli ichimlik iste'mol qilar ekan. Bu ko'rsatkich esa Rossiya Federatsiyasidan 2 marta ko'p demakdir. Janubiy Koreya o'z joniga qasd qilishning qayd etilishi bo'yicha jahonda 2-chi o'rinda turadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, koreyaliklarning tez tushkunlikka tushishi bu salbiy holatning asosiy sababi qilib ko'rsatilgan. Janubiy Koreyada tartib shu darajada yaxshi yo'lga qo'yilganki, buni hatto mamlakat yo'llaridagi taksilardan ham payqash mumkin. Agar siz chaqirgan taksi oq yoki kul rangda bo'lsa, unda bilingki, haydovchi uncha tajribali emas. Agar sizga kelgan taksi qora rangda bo'lsa, unda haydovchi o'ta tajribali va aytgan manzilingizga sizni bezarar yetkazib qo'yadi. Janubiy koreyaliklar eng irimchi xalq hisoblanib, ular 4 raqamini yomon ko'rishadi. Hatto ko'p qavatli uylar liftlarida ham bu raqam o'rniga F raqamini yozib qo'yishadi. Iloji boricha 4-chi qavatdagi uylardan va 44 yoki 404 raqamli uylarni ham sotib olishdan bosh tortishadi. Janubiy Koreya dunyoga issiq pol nimaligini ko'rsatgan mamlakat sanaladi. Bu yerda hozir ham 90% uylar shunday qizdiriladi. Bu usul esa e'tibor bering, Koguryo dinastiyasi davridan buyon, ya'ni eramizdan avvalgi 668-yildan buyon koreyaliklarga ma'lumdir.